ijodingizga bir nazar tashlaganmizmi? Zo'r hit qo'shiqlar bor, yo'q emas. O'sha Beg'uborim, Malubiya, Duxtari Pari, mana shu kabi, so'lim, mana shu kabi hitlar bo'lganda ijodingizda. Lekin oxirgi yillarga bir nazar tashlasak, o'sha hitlarni yaratgan Firdavsni ko'rmayapmiz-da. Qani shunaqa hit? Bilasizmi, bu menimcha yo'q, mana oxirgi yillamas, mana shu bir yil oldin ham Kelyorim degan qo'shig'im ham juda. Lekin bu darajalarni hech qaysini ura olmadi, tan oling. To'g'ri, lekin u paytda ham Beg'uborimmi? Beg'uborimmi darajasini ko'p eshitardi-da, u paytlar bu qo'shiqlar baribir ham radio orqali juda ham bir ko'p aylanganidan nima derdi, shu qo'shiqlar mashhur bo'lgan deb o'ylayman. Chunki undan keyin bu qo'shiqlardan keyin juda ham yaxshi qo'shiqlar yaratdim. Va bu qo'shiqni ommalashtirsam, mana yaqinda ham Xayolim yor o'zing qo'shig'im mana hamma radiolardan hozir kungacha kuniga 3-4 martalab aylanadi. Endi hozir paytda endi siz ham menimcha kam radio eshitaman. Radio eshitayotgan bo'lishingiz mumkin. Televizor kam ko'raman. Ko'rayotgan bo'lishingiz. Lekin albatta, lekin gapingizga qo'shilaman. Endi u payt televideniyalarda ko'p ketgani uchunmi, ko'p aylangani uchunmi shu qo'shiqlar esda qolgan bo'lishi mumkin. Lekin endi man albatta mana qo'lma kelgancha harakat qilyapman, qo'shiqlar yaratyapman. Endi to'g'ri, televideniyada endi kuniga 3-4 marta chiqmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin umuman chiqmayapman deyish ham bu noto'g'ri deb o'ylayman, chunki mana hamma ko'rsatuv bormi, yangi yil bayramlari bormi, o'sha kliplarimiz ham o'zimizni mana shu televideniya kanallarida ham kunora bo'lsa ham ketyapti. Endi harakat qilyapman, harakat qilyapman, albatta shu qo'shiqlarim siz aytganingizdek hit darajasiga yetkazishga. O'shaning uchun yil bo'yi men har doim nima deydi, to'xtamayman, yangi qo'shiq yozaman, aylantiraman, o'sha qilaman, yana qo'shiq yozaman va albatta qilgan mehnatingiz qachondir qo'shiqlar o'sha hit bo'lib qolishi mumkin. Shunga intilib baribir ham san'atkor harakat qiladi. Lekin afsuski, oxirgi paytlarda tan olish kerak, o'sha qilayotgan mehnatingiz u darajada ko'rinmayaptida. To'g'ri, xalq tarafdan ham bitta nazar tashlangdi. Firdavs yo'q bo'lib qoldi degan savol juda ham ko'p. Endi hozir aytayotganimdek, unaqa yo'q bo'lib qolgan, yo'q bo'lib qoldi. Ular uchun yo'q bo'lib qolgansiz-da. Endi siz o'zingiz harakat qilyapsiz, sizga bilinadi, yo atrofingizdagilarga bilinadi. Ijodimni yaxshi kuzatmaydigan, menimcha nima deyirdi, bunaqa savollar bo'lgan bo'lsa kerak, lekin ijodimni kuzatib o'zim muxlislarimiz bo'lgan bo'lsa, lekin mana internet tarmog'ida ham o'sha Instagram sahifasimizda ham har kuni nima ijod qilayotganimiz, qatga faol ko'rsatayotganimiz, nima klip ishlayotganimiz, qaysi qo'shiqlar chiqarayotganimizni har doim xabardor qilib boryapmiz. Men o'ylaymanki, muxlislarim qo'shiqlarimni yoqtiradigan, yaxshi ko'radigan muxlislarimiz albatta ijodimizni kuzatib borishyapti. Lekin yo'q bo'lib qoldi degan, menimcha o'sha paytlar kuzatgan bo'lishi mumkin ijodimni. Hozirgi paytda kuzatmayotgan bo'lishi mumkin. O'sha sababli bu gaplar bo'lishi mumkin. Lekin men har doim harakat qilaman yo'q bo'lib qolishga, chunki menga u narsa umuman to'g'ri kelmaydi. O'zingiz ham bilasiz, mana platformam. Endi albatta har kuni televideniyada 2-3 marta klipimni o'sha aylantirish hammadan hozir ko'plarga sharoit yo'q. Lekin qo'limdan kelgancha radiolardan qo'shiqlarimizni to'xtatmayapmiz va qo'limdan kelgancha televideniyada kliplarimni nima deydi, harakat qilyapman qo'yishga. O'shanchi siz aytganingizdek, albatta harakat qilaman va o'sha muxlislarimni chuqur ko'ngildan oladigan qo'shiqlarni yaratishga intilaman. Va yangi qo'shig'imiz ham menimcha shu muxlislarimizni qalbidan joy oladigan umiddaman. Va shu Qaro soching aytib o'tgandek, Zahiriddin Muhammad Bobur g'azaliga ishlangan klip qo'shig'im ham juda ham chiroyli chiqqan. Mani bir ijodimda bir burilish bo'ldi desam bo'ladi. Birinchi burilish, ikkinchi burilishi shu So'lim qo'shig'im ijro etganimda, shu klassika qo'shig'im. 3 yil tayyorgarchilik ko'rganman bu qo'shiqni ijro etishga. Chunki haqiqatdan qo'rqib shu qo'shiqni ijro etganman va mana g'azal ijro etdim va bu qo'shiq ham endi o'zini qo'shig'ini maqtayapti deb o'ylamang, lekin tavsiya beraman, shu qo'shiqni ham Qaro soching qo'shig'ini ham bir eshitib ko'rsanglar, albatta u qo'shiq ham qalbingizdan bir chuqur joy oladigan umiddaman.
umid qilamiz. Va aytib o'taman, harakat qilaman. Yangi undan hamda hit qo'shiqlarni yaratishga. Xudo xohlasa umid qilamiz, o'sha hit taronalar yana qaytadan dunyoga keladi. O'zi aslida mana shunday o'sha paytdagi hitlarga o'xshaydigan darajada qo'shiqlar chiqmayotganiga o'zi nima sabab deb o'ylaysiz? Bu faqat shu rotatsiya, ya'ni reklamani evaziganmi yoki bo'lmasa atrofingizda o'sha paytda boshqa ijodiy guruh bo'lganmi? Bugungi kunda boshqalar bilan ishlayapsizmi? O'sha paytdagi ijodkorlar balki boshqacharoq yondashgandir ijodiga. Endi yondashi bir xil-ku, baribir ham rotatsiya qilasiz, qo'shiqlaringizni aylantirasiz, radiolarga berasiz, liniyaga berasiz. Mana 22 yil bo'lgan bo'lsa, san'atda qancha do'stlar orttirdik, qancha ukalar, opalar, akalar orttirdik. Albatta, shu kungacha hamma shu qo'shig'ini shu radiolarda rotatsiyaga, televideniyada rotatsiya qilish bilan ko'targan. Lekin shu Parvonasan qo'shig'im klip ishlanmagan. Shu radio to'lqinlarida bor yo'g'i bir 15 kun ketgan va shu qo'shiq o'zidan bir nima derdi? Kutilmagan darajada mashhur bo'lgan. O'shaning uchun kutmagan ashulingiz nima deydi? O'sha ko'rdingizmi, bu gapingiz bilan o'ysam tasdiqlab turibsizki, rotatsiyani aloqasi yo'q. Aslida agar yaxshi hit bo'lsa, uni yastig'ingizga boshqacha ma'noda aytganda, yastig'ingizga tiqib qo'ysangiz, chiqib ketadi u. Bir 20 yil oldingi gap aytyapman. Hozir endi har bir muxlisga yetkazish uchun albatta o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Shu internet orqali, televizion orqali, nima deydi, o'sha radiolar orqali. Malubiya taronasiga keladigan bo'lsak, mana shu qo'shig'ingiz o'sha ijodni boshlaganingizdan chamasi bir 5-6 yildan keyin dunyoga kelgan, ya'ni ijro etgansiz. 2000-chi yillar atrofida, to'g'rimi, qo'shiq ijro etilgan? 2001 yoki 2002. Ha, mana 5-6 yil, to'g'ri, 5-6 yil to'g'ri aytibman. O'sha paytda mana Malubiya singari bir haqiqiy ma'nodagi hit taronani ijro etdingiz va hali hanuzgacha bu qo'shiqni aslida Firdavs chet eldan xorijdan kimdandir o'g'irladi degan tushuncha bor-da odamlarda. Bu narsani necha marotaba intervyularingizda boshqalarga eslatib o'tgan bo'lsangiz ham, baribir Firdavs chetdan kimdandir o'g'irlagan. Yo, bu narsa nima deydi, mana haligacha shu qo'shig'im nima deydi, o'zim hayron qolaman haqiqatdan. O'zim ham ijro etaman to'ylarda, xizmatlarda. Lekin mana shu qo'shiq yaratilganiga 21 yil bo'lsa, mana 2001 yilda bo'lsa, necha yil bo'ladi? Hozir mana 17 yil bo'ladi. 17 yildan beri shu qo'shiq hali ham ijro etiladi. Haqiqatdan bu qo'shiqni kutmagan edim bunaqa bo'lishini haqiqatdan. Va hozir paytda ham shu qo'shiqni etmasam ham kelib iltimos qilib shu qo'shiqni so'rashadi. Va albatta har bir o'sha nima tadbirlarga kirib qolsam ham, to'ylarga shu qo'shiqni ijro etib turishgan bo'lishadi. Men bundan xursandman, chunki 17 yildan beri, 18 yildan beri bu qo'shiq hali ham o'sha yashab turganidan men juda ham xursandman haqiqatdan. Va deyarli ko'pgina o'sha ansambl bu qo'shiqni haligacha bayram ijro etishadi va mazza qilib raqsga tushib o'ynashadi. To'ylarni dejurniy qo'shiqlardan biri. To'ppa-to'g'ri, bu albatta 17-18 yil qo'shig'ingiz nima deydi, ushlab turishi bu ham bitta baxt deb o'ylayman. Endi qarangda, bir yana qiziq savol tug'iladi. Agarda mana shunday hit necha yillab yashaydigan qo'shiqni siz boshqa bir davlatda ijro etgan bo'lganingizda, ana o'sha qo'shiq sizni boqardi-da. Lekin mana shuncha yildan beri ijro etilsa ham sizga u daromad keltirmaydi uje. Daromad keltiradigan payti o'tdi. Yo'q, haligacha daromad keltiradi. Ya'ni qaysi ma'noda aytmoqchiman? Afsuski deymiz, bizda o'sha o'zbek estradasi ijodkorlarini, o'sha qo'shiqlari deymizmi, kliplari, umuman ijod namunalari noqonuniy ravishda hamma yerga tarqab ketadi. O'sha piratlar deymizmi, yoki bo'lmasa har xil bir yo'nalishda internet tarmoqlaridan xullas tarqab ketadi. Aslida xorijda bir ahamiyat bersangiz, buni boshqacha bir yo'lga qo'yib olishgan, bir qo'shiq chiqdimi, uni har bir qaysidir restoranda ijro etilsa ham unga sentlab deyilu, tinlab deyilu, mayli o'sha pul tushib turadi. Asta-asta, lekin mo'vagin daromad bo'lib qoladi. Agarda o'sha paytda mashina rejim bo'lganda, bizda ham hozir Firdavs bilan biz intervyu qilishimiz biroz qiyin bo'larmidi? Yo, nimaga? Endi bilmasam endi bu
Hozirgacha ham shu qo'shig'imiz muxlislar juda ham ko'p va hozir aytganingizdek, baribir ham shu qo'shiqlarimiz el sevgan o'sha qo'shiqlar bo'lib qolgan va o'sha insonlarni o'sha xalqimiz yaxshi kunida ham borganimizda shu qo'shiqlarni talab qilishadi. O'shaning uchun men har doim bitta nima deydi, anaqam bor, prinsipim desam bo'ladi. Shu bitta qo'shiq yaratsam, yaxshi qo'shiq yaratishga harakat qilaman. O'sha soniga emas, sifatiga. Mayli, 1 yilda 3-4 ta qo'shiq chiqaring, lekin shu 6 oydan keyin esdan chiqib ketadigan qo'shiq bo'lishini xolamayman-da. Shu yillar davomida, shu mana shu 4 yil, 5 yil o'tsa ham shu qo'shiqni eshitib odamlarga bir yaxshi kayfiyat beradigan qo'shiq yaratishga harakat qilaman. O'shaning uchun siz aytgan qo'shiqlarim har bir bilan hammani esida bor. Esdan chiqqan bo'lsa, eshitsam, ani qo'shiq u deb shu qalbidan joy olgan deb o'ylayman. O'shaning uchun har doim yaxshi qo'shiq yaratishga harakat qilaman.